Hamma salom, sizlar bilan sen. Bugungi videomizda orqani ko'rgan narsalarni o'tamiz. Video boshlamasan like bosib, obuna bo'linglar, bolalar salomlashinglar. Salom do'stlar, sizlar bilan Baxicraft va hozir shu videoda biz parkurdan o'tmoqchi bo'lamiz. Bo'ldi. Gelik, endi sen salomlash. Gelik, tilingni yutordingmi, salomlash. Mayli, u tilini yutvordi shekilli. Hozir videolar do'stlar, emasa boshladik, qanday boshlang o'zi. Video olayotganda Gelikni tilini yutvoradi-da video olayotganda. Voy, tushib ketdi. O'tayotgandim, lekin o'zim o'ynayotgandim. Video olsam do'stlar, Baxicraft bitta gap aytaymi? O'zim bo'lsam o'talaman, lekin video olsam uncha o'talmayapman. Nimaga? Qana do'stlar, emasam biz boshladik desam. Voy, narvon yilinaman deyapti. Birinchi parkurdan yiqilyapmiz. Qo'yanglar, qanaqa bo'ladi? To'g'rimi? Hozir do'stlar, mana sakraymiz deganimda ertalab sakrab yuborman, yurib. Gelik, o'zini bos. Ikkinchi Gelikda tilini yutib yuborgani. Demak, hozir biza boshlaymiz degan. Gelik, gapir. Gapirishasanmi? Bo'pti. Gelik. Salom demagan nega? Davay. Salom do'stlar. Mana Gelik ham past bo'lsam gapirdi. Tilini qisib yuboribdi, keyin kirgizib yuboribdi ana. Xudoga shukr, Gelik. Salom do'stlar. Videoda yaqinimda salomlashasan sen ham, ha? Voy, nima bo'lyapti? Mana Gelikni chalg'ib tur, parkurdan o'tay. Kapuchino ostisi. Yo'qol Gelik, o'tasanmi yo'qmi? Ular Gelikni qo'shmasligi kerak edi unga. Yo'qol. Gelikni ol bu yerdan. Ay bilet. Gelikni yo'qot. Gelikni urib o'ldir. Gelik asabga tegaysan. O'zi Gelik degan nom yo'qsan. Cho'ta. Yong'in ham yo'q, ikkoving urushingni. Hozir mana buni o'ldirish kerak. Tezroq marraga chiqdi, o'lyapti. Ya, mana o'lyapti. Lavada yo'l boringlar. O'lmadi. Bo'pti, oldin kelib parkurdan o'tmagan negr. O'rta endimi? Sen qolasan negr vachi. Ay, shu parkur onachilar. Obunachilar, bular bu parkurda kim o'tadi? Komment qoldiring. Bu boshidan boshlaymiz. Bu poyga kim birinchi o'tish? Bu poyga musobaqa. Okey, hozir boshlaymiz. Yutgan yutdi. Yutgan yut. Endi ikki marta bosib ko'ramiz. Sen olmasa ko'ramizda. Bloklar qilib. Betga sakrab bo'lmasa ekan, jicha uzoqroq qilib qo'yib qurayotganimda. Okey deganimda. Metda ham, to'xta, ikkita blok olib, metda uzoq qilib qo'yibman. Parkurni jicha qurishga adashibman. Ba'zi parkurlarda jicha adashib yarmida. Chamo chaqab ko'rdingmi? Blok qo'yma, yaqin. Men o'ta olmadim deganimda yiqilib tushdim. Ozgina. Mana. Gelik nima qilyapti o'ynamasdan? Voy bilet. Eng oson parkurni o'tkazib qo'ydim. Ya. Bola, men uxladim, uxlanglar. Gelik chiqarib yuboraydi, yoqmayapti. Uxlanglar. Hisoblaysiz, uxla. Hamma kravatini o'zi bilan olib yursin. Tushundim. Katta oling olaveradi-da. Mana shu Gelikni qo'shmaydi deyapti. Asad uzadi. Nima chiqdi unda? O'sha mana shu Gelik degan asabni buzadi. Cho'ta bitta romni kerak bo'lyapti. Voy, nima qilyapsiz, brat? Upa. Men onachi nima blok qo'yibman desanglar, bu yerlar qurishda jicha xatolik qilibman. Obunachilar, mana bitta gelik. U hatto ikkita blok xato qilibman. Shu yergacha kelib. Men oxiriga kelganda tushib ketdim. Negalar urushmasam o'tinglar. Bo'pti, parkurda men yutaman shekilli. Ay, bilet. Ana shu menga urmasin tushish kerak edi. Kim urgan bo'lsa meni alamim olaman. Hammalarni ko'ra men bemalol o'tib ketyapman. Ulan 3 blok xatolik. Buni kechira olmayman. 3 blok. Urushma meni. Men video olyapman. O't bo'ldi. Hamma neger ekansanlar, bu yerda faqat neger odamlar bor ekan, to'g'rimi? Urma sen olmasa uribmanmi? Aytdimmi, sizlar ham qo'yib qo'ygansan? Ha, uni men qo'ymadim. Men sizlarga tushunman. Sizlarga parkurda o'tishni bilmaydiganlar tushadi. Opa deganimizda qilib tushamiz. Hozircha Men bitta 3 blok xatolik. O, 3 blok xato qilibman. Qachon biz yetib boramiz? Bitta sizlarni kim olib ketdi? Ana u. Men emas. Chiq ket, gelik. Gelikni chiqarib yuboring. Men qaytib keldim. Ani tomi ketgan gelik ham. Opa deganimizda qilib. Onacha e'tibor bermasa bu uni miyasi qochib ketgan kallasida. Oy, bunaqa tuzoq boring. Bunda agar uni o'lib qolsam, boshidan boshlashga to'g'ri keladi, agar o'lib qolsam. Agar gelik degan miyasini olib yeb qo'yganda, ham tilini ham yutib oldi. Ham chiqib ketdi. Hop, ana lavali parkurga yetib keldim. Senchi, baxtli kirab. Yo'q, men lavali parkurda emas. Senchi, sen o'misi? Sen o'zim emasman debam. Baxtli kirab. O, water dropga yetib keldim. Men birinchisidaman. Endi hamma droplar qilib chiqishim kerak. Onacha bu yerda har xil droplar bor. Hamma droplarni birma-bir qilib chiqishim shart. Mana bir necha drop, water drop kutib oladi. Uni ko'zimni yumib qilaman. Sizlar ko'rmadinglar, lekin ko'zimni yumib qildim. Noto'g'ri. Ana shu 3 ta blokka sakrash qiyinmi? Okey. Ana gelik kirdi jinni. Qayoq drop buni? Xudoga shukr hammasidan o'tdim. Voy, bosh kulgimanim onachilar. Qayoq drop qilolmadim. Keyingisi slime drop. Uni ham ko'zim yumib. Voy, yo'qol qayoq? To'g'ri, onacha boshla qilaman. Qayoq bor edi. Qayoqni qilarman. Voy, ashqarani yana qo'ydi. Shunaqa qiyin, katta xato qilyapmanki. Men lavali parkurga yetib keldim. Mana shu slime dropga yetib keldik. Давай, o slime drop ham qildi. Onachilar, biz ham mana Endi esa keyingi dropni qilamiz. Borsak bo'ldi. Mana bu. Hozir. Qilamiz. Opa, yes. Ana shu like bosib qo'yinglar. Kirat drop ham qildi. Keyingisi Xullas, onachilar, xayr, video tugadi. Sizlar bilan sen olmasa bo'ldi xolos. Hech kim bo'lmadi.